Assalomu alaykum. 8-mart navbatdagi mototsiklimiz Teshik ko'prikdan yuklanyapti. Qashqadaryoning Yakkabog'iga. Tavsiyanoma orqali hokim yordamchisi tavsiyanoma olib keldi akamiz. Mana mashinasi keldi. Yuklayapmiz. Bu Toshkentdagi Erkin postdagi motosalonimizdan yuklanyapti. Bizda motorollar 25 milliondan boshlanib 30 million 39 milliongacha bo'lgan motorollarimiz bor. Mana bu shahar yuklandi. Kimga kerak bo'lsa aloqaga chiqaveringlar. Dastlabki xizmatlari ham bor. Mana bunisi Yakkabog'ga ketyapti. Bu 33 million so'mlik tavsiyanoma orqali bu. Bundan tashqari bizda samasvallar bor. Montaradigan samasval kabinali ko'prikdan. Bu ham Qashqadaryoning Yakkabog'iga yuklanyapti. Tavsiyanoma qilib keldi akamiz, hokim yordamchisidan. Tavsiyanoma orqali. Bunimiz mana naqd pulga sotildi. Bu shahar sabziga. Bundan tashqari bizda motorollar 26 milliondan boshlab 39 million so'mgacha bo'lgan motorollarimiz bor. Samasvallar bor. Telegramda yozsanglar, narxlar, rasmlar bilan tashlab beramiz. Tavsiyanoma orqali ham beramiz, naqd pulga ham beramiz. Bu Toshkentdagi Erkin postdan o'tgandan keyingi Teshik ko'prikdagi magazinimiz. Kimga qanaqa modellardan kerak bo'lsa aloqaga chiqinglar. Yetkazib beramiz, xudo xolasa.